sizga taqdim etiladigan mazkur ijodiy namuna marhum Davron Temirovning ayta olmagan so'zlari deb nomlanadi. Xabaringiz bor. Davron Temirovga salomatligini tiklash uchun xayriya ishlari boshlangan edi. Ushbu xayriya ishlariga ayniqsa musofirchilikda yurgan vatandoshlarimiz o'zlarining katta hissalarini qo'shishdi. Davron Temirov ushbu yordam ko'rsatgan insonlarga o'z minnatdorchiligini izhor etmoqchi edi. Kasalxonadan chiqishi bilan ushbu she'r orqali o'z minnatdorchiligini bayon qilmoqchi edi. Lekin afsuski, ulgurolmay qoldi. Davron Temirovning orzusi armon bo'lib qolmasligi uchun mazkur she'rni Davron akaning tilidan havola etamiz. Tong saharda turganlar, barchani bir suyganlar, faqat baxtdan kulganlar, musofirda yurganlar, sog'inib jon bolasin, qumsab tog'ning lolasin, shirin xayol surganlar, musofirda yurganlar, tinim bilmas tunlari, mahzun o'tar kunlari, oz qoldi deb turganlar, musofirda yurganlar, qumsab nurli onasin, topib didor chorasin, bir jilmayib kulganlar, musofirda yurganlar, to'g'rilab kam ko'stini, sotmas sira do'stini, bemor bo'lsam kuyganlar, musofirda yurganlar, omon bo'lsin joningiz, meni duo qilganlar, barchangizga ming rahmat, musofirda yurganlar.